Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari. Mana, Qashqadaryo Qamashdan пеноблок so'raganlar uchun, mana, пеноблок da uy quraman deganlar uchun sifati, размер i va narxlarini bilan tanishtirib o'tamiz. Qamashda Bansan oltida chiqadi пеноблок. Размер i 60 ga 20 30. Sifatini so'raganlar uchun sifati zo'r. Yangi qo'yilgan ishlar, qo'l kirmaydi, qattiq. Mana, burchaklari чётки. Siz o'ylagan darajada чётки burchaklari, mana. Kimga kerak bo'lsa, ekranlarda nomer qoldiramiz. Shu nomerga chiqarib turib, chiqib turib so'rashlaringiz mumkin narxi bilan. Qamashinchaga доставка larimiz bor. Chiroyli qilib olib borib yetkazib beramiz. Manzil so'raganlar uchun Qamash katta bansani yonida. Ha, роддом qurilgan yangi, shuni yonida. Tupuk ko'cha. 2025-yil 14-aprelda qo'yilayotgan ishlar bu. Перегородка so'raganlar uchun, mana, перегородка ni Legolas. Bir-biriga kelib ketaveradigan.